Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Aziz yurttaşlar, sizler bilen hidayet sarı kursatuğu arkalı kuruş birgeliğimizden yaratken Rabbimizge hamdü sanalar, Cenabımız Sarvari Kainat, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ge salavatı salamlarımızı yollap kalemiz. Allah Teala siz o biz azizlerge koplab nimetler ata kılgen. Şu nimetler içi de insange en nimetlerinin sarası bu til nimeti, sözleş, sohbetleş nimeti. Gelin azizler, bugün bana şu tilimizden sadır boledgen til afetleri hususu da sohbetleşsek. Sohbetimizni yanada mazmun mohiyatini kengroq ochib berish uchun bugun biz ko'rsatuvimizga Toshkent viloyati bosh imom xatibi Jasurbek domla Raufni taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Domla, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham ko'p hadislarda Alloh taolo muborak kalomida tilni avvalo ne'mat ekanligini bayon qiladi. Xususan Alloh taolo Ar-Rahman surasida marhamat qilib aytadiki, "Sa'id billah allamahul bayan." Insonga bayonni berdi. Sözleşni verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem aytganlaridek, qaysi bir ummatim menga iki jag'i orasidagi narsani ve iki oyog'i orasidagi azosini ehtiyot qiladigan bo'lsa, men uni jannatga kirishiga kafilman deb aytdilar. Keling domla, mana shu hadisni ham kengroq sharhlab bersangiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Haqiqatda bu tilimizdan yaxshi shirin so'zlar ham chiqadi. Qur'on tilovat qilamiz. Allah Teala'ya ibadet kılamız, Allah Teala'dan nikliklerde soruyumuz. Ama bazı da insanda bana şu til arkalı yetkize digen cerahat, zararları hem var. Hakikatte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana şu hadis-i mübareklerde iki canı deyip tilge işare kıldılar. Çünkü o şey til insanın cennetke kirişlikge hem, duzdakke kirişlikge hem sebep oluyordu. Katta amillerden biri. Allah Teala mana şu insoniyatga tilni bergandan keyin ehtiyotini qilishligi uchun uni atrofida 32 ta tish ham berib qo'ydi. Va yanada himoya qilishligi uchunga lab ham berib qo'ydi. Bu degani, qarang, ikkita himoya o'rtasida. Mana şu til zabonimiz agar e'tiborlik bo'lsa, demak butun a'zo salomat bo'ladi. Insonning qalbi ham, vujudi ham, o'zi ham salomat bo'lishligiga sabab bo'ladi. Endi Qur'oni Karim oyatlariga keladigan bo'lsak, Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Qaf suresinin 18. ayeti de Azu billahi minneşşeytanirracim La yelfizu min qavlin illa ledeyhi raqibun atiq dedi. Yani sizlerin iki yelkelerinizde her bir işlerinizde yazıp duruşu rakib farişteler var. Bunu Allah ta'ala takitle etti. Şimdi Abdullah ibn Abbas raziyallahu anhu bana şu ayette orsa etediler ki insanın bana şu iki yelkesinde turgan farişteler. Biri insonning o'sha har bir tilidan chiqqan yaxshi gaplarning ozib boruvchi farishtalar. Shirin so'zi, da'vati, ilmi, shu yaxshi nima ikki so'z bo'lsin, o'ng tomonda turgan farishtalar yozib boradi. Va chap tomonda turgan farishtalar inson o'sha so'kinadimi, til ozorlik qiladimi, dil ozorlik qiladimi, bu amallarni yozib boruvchi farishtalar bor ekan. Hattoki dedi, mana shu payshanba kunida farishtalar Alloh subhanahu va taologa insonning amallarini topshirar ekan. Yaxshi amallarni ham, yomon amallarni ham Alloh subhanahu va taologa topshirlar ekan. Imom Ahmad ibn Hanbal bu kishi og'ir betob bo'lib yotgan paytlarda Tovus radhiyallohu anhu bu kishini ko'rishga kelgan ekanlar. Shunda kelsalar Imom Ahmad ibn Hanbal bu kishi juda dard chekib, og'riqqa chidolmasdan ovozlari chiqayotgan ekan. Shunda mana shu oya karimani tilovat qilgan ekanlar. Allah subhanahu wa ta'ala sizi ikide yelkengizde turgan farişteler var. Bu farişteler sizde hatta ki bana şu Allah ta'ala bergen dertke çidalmazdan çıkarıp turgan ovozingizda ham yazıp bora. Degen de Allah'a kasam ki buldu degen ekellerde dert ağır bulsa da canları çıkkunga kadar birar maratabı ovozlar çıkmagan ekan. Şimdi bana şundan bilsek buladı ki insanın her bir amalları albatta o'ng ve chap yelkamiz farişteler orqali yozib borilarkan. Hattoki nima uchun biz mana hojatxonaga kirgan paytida gaplashmasin deymiz. Alloh subhanahu va taoloning farishtalari faqatgina mana shu hojatxonaga kirmas ekan xolos.
İndi baba da o'sha hojatxonaga kirib ham biror bir so'z gapirib qoladigan bo'lsa, kirib yozishga majbur bo'lar ekanda aytarkanki, Alloh taolaning senga la'nati bo'lsin. Shunday bir nojoya joyga meni kirishlikka majbur qilding, dergan. Demek inson mana shu Alloh taolaning kiroman kotibin ikkita yelkamizda farishtalar har bir yaxshi so'zlarimizni va har bir gunoh, ma'siyat so'zlarimizni ham yozib borar ekan. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن مهربان ذات Kur'an'ı ta'lim verdi. U insonni yaratdi. Unga bayonni, nutqni ta'lim verdi. Ar-Rahmon surasi 1-4 oyatlar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib Balad surasini 8-9 oyatlarda A'udhu billahi minash shaytonir rojim Bismillahir rohmanir rohim Alam naj'al lahu aynayn va lisanan va shafatayn sadaqallohul azim Axir biz ularga ikki ko'z, til, ikki lab ne'matini ato etmadikmi deb Qur'oni Karimda Balad surasida Alloh taolo marhamat qilgan. Haqiqatda azizlar eng ulug' bebaho ne'matlardan biri bu insonni a'zosi, til a'zosi. Buyuk ne'mat. Boshqa mahluqotlarga ham Alloh taolo bu ne'matni bergan, lekin bayonni bermagan. Inson mana shu nutq ne'mati bilan faqat shirin so'zlarni, go'zal so'zlarni albatta aytsa, har bir tilidan chiqqan so'z uchun banda yo ajr oladi yo na'uzu billoh yomon gaplarni insonni dilini xira qiladigan ta'bini buzadigan gaplar bilan qo'pol muomalalar bilan bir-biriga muomala qiladigan bo'lsa gunohini ham oladi jazosini ham tortadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak hadis shariflarda aytadilarki bala'ul inson minal lisan dedilar. Har bir balo insonni boshiga tilidan kelur dedilar. Azizlar til bebaho ne'mat. Bu ne'mat bilan Alloh taolo o'ziga mana iymon keltiramiz. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimalarini aytish yoki zikru tasbih aytishlik, Allohni ulug'lashlik, Allohning kalomini tilovat qilishlik va bir-birlarimiz bilan muomala qilganda bir-birimizga go'zal muomala qilishlik uchun bu ne'matni bergan. Bu ne'mat bebaho ne'mat. Bu ne'matni ehtiyot qilib asrab avaylashimiz kerak. Alloh taolo bandasiga bergan ne'matlarni juft-juft qilib bergan. Ikki ko'zimiz bor, ikki quloqimiz bor, ikki qoshimiz bor yoki ikki qo'l, ikki oyoqlarimiz bor. Lekin bu ne'matni Alloh taolo mana tabiatan o'zi ehtiyotini ham qilib qo'ygan. Qarang, bitta til ne'matini berdi. Uni avvalo suyaklarimiz bilan, tishlarimiz bilan ehtiyotlab o'rab qo'ydi. Qolaversa uni lablarimiz bilan, go'shtlar bilan Alloh taborak va taolo o'zi ehtiyotini qilib qo'ygan. Banda ham har bir so'ziga e'tiborli bo'lib, ehtiyot bo'lib, gapirayotgan gapini tafakkur qilib, insonlar uchun foydalimi, insonlar uchun bir xursand qiladigan so'zmi, bunga ham e'tibor qaratish kerak. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim va qulu lin-nasi husna, sadaqallohul azim." Ya'ni insonlarga faqat yaxshi so'zlarni gapiring. Ya'ni bir-biringiz bilan muomala qilganda go'zal muomala bilan muomala qiling deb Alloh taolo insonlarga muomalani ham o'rgatyapti. Mo'min kishining tili qalbining orqasida bo'ladi. Munofiqning tili esa qalbining oldida bo'ladi. Mo'min kishi avval o'ylab, keyin so'ylaydi. Munofiq esa avval so'ylab,
keyin o'ylaydi. Hadis şerifden. Rasul aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadislerde aitkenler: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir falyakul hayran ev liyasmut." Yani kim Allah'a ve ahiret günüge imanı bolsa, mu'minlik davası da bolsa, yaxşı sözlerini yaparsın. Ya ki sukut saklasın, jim tursun deyirler. Lekin o'sha aytayapmiz ki, sukut sakla olmaydigan holatlar bo'lish ehtimoldan xoli emas. Shunday holatlarda nima qilishimiz kerak deymiz? Haqiqatda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib so'rashdiki, "Ya Rasululloh, meni jahlim juda ham tez. Nima qilay?" deganda payg'ambar alayhisalom aytdilarki, "Gapdan qolgin" dedilar. Ba'zida shu gapdan ham qola olmayman, gapiraveraman deganda o'tirib olgin. "Ya Rasululloh, o'tirib olsam-da ba'zida shu gapdan qola olmayman" deganda unda yotib olgin degan ekanlar. Avvalambor o'sha birinchi o'rinda dunyoda eng qanday shirin so'z bo'lsa, shuni topib gapirish kerak. Mabodo haqiqatda shu so'zni topolmasa, sukut, ya'ni gapirmasdan o'tirsin. Nima uchun mana oldingi ulug'lar olim darajasida bo'lsalarda, biror bir savol ko'tarilib qolsa, o'zlari bilsalarda siz ayting. Siz ayting deb bir-birlariga ishora qilar ekanlar. Bu degani albatta o'sha inson o'zi bilsa-da ko'p gap orasida gunoh sodir qilib qo'yishligi mumkin. Gapimda bir xato ketib qolishligi mumkin deb o'zlarini juda ehtiyot qilishgan. Ya'ni shu bir so'zim bilan, xatoim bilan boshqa birovlarga azor yetkazib qo'ymay degan ma'noda juda ehtiyotkorlik qilib bilgan narsalarini ham gapirmagan ekanlar. Ko'p ulug'lar mana shu biror bir majlisda sukut, ya'ni gaplashmasdan, gapirmasdan o'tirishgan. Hali hadisda ham keladi, kimni kalomi ko'p bo'lsa, gunoh ko'p bo'ladi. Endi bugungi kunda mana ko'cha-ko'yda o'zingiz ham guvoh bo'lasiz. Ayniqsa yoshlar o'rtasida yoki avtoulovlarda ketish jarayonida arzimagan bir-birini yo'lini to'sib qo'ygan paytida so'kishligi, haqorat qilishligi, dil ozorlik qilishligi, u ham yetmagan edek mashinasidan tushib bir-biri bilan janjallashib bir-biriga adovat qilishliklari. Keyin oxiri oqibat nima bilan tugaydi? Shu bir jinoyat sodir qilishadi, ikkalasi ham mahkamaga borganda pushaymonligini izhor qiladi, bir-biridan uzr so'raydi. Avvalambor mana shunday paytlarda mu'min kishi nihoyatda halim bo'lish kerak, xushmuomalalik bo'lish kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda payg'ambar alayhisalomni va innaka la ala xulqin azim deb Qur'oni Karimda, "Ey Muhammad alayhisalom, siz mukammal Qur'oniy xulq sohibisiz." Yana hadislarda Nabiy alayhisalom, "Men sizlarga tamomiy odob axloqlarni o'rgatishlik uchun payg'ambar qilib yuborildim" dedilar. Biz hayotimizni, har bir ishimizni payg'ambar alayhisalotu vasallamni hayotlari bilan taqqoslab hayot kechiramiz. Qani Rasululloh alayhisalom biror g'azab qilganmilar? Rasululloh alayhisalotu vasallam biror bir baland ovozda gapirganmilar? Yoki bo'lmasa mana shu birov zulm qilgan paytida ham unga nisbatan zulmiga zulm bilan javob berganmilar? Bugun har bir inson o'zi yo'ldami, uydami, oilasidami, ishxonasidami bo'lganda mana shularni o'ylab turib mulohaza qilishlik kerak. Rasululloh alayhisalomda bormidi, "Men sunnatga amal qilyapman, musulmonman" deb turib, mana shu Nabiy sallallohu alayhi vasallamning go'zal odobi, axloqi bilan xulqlansa, inshaalloh, yoki bo'lmasa o'shunday jahli chiqqan paytda istig'for etib, astag'firulloh va atubu ilayhi deb o'ziga kelib olib, yoki o'shunday janjal qilmoqchi bo'lib kelgan odamga assalomu alaykum deb qo'ysa ham, ikkalasini ham tinchlantiruvchi vosita bor. Chunki Alloh taoloning go'zal ism sifatlaridan biri assalom, tinchlik. Salom berilgan paytida ikkalasidagi jahl ham o'ziga kelib qoladi. Mana shu odatlar bilan o'zimizni jahlimizni yutishimiz kerak. Va bu ham o'sha ham til ozorlikni oldini oladigan vositalardan bittasi ham hisoblanadi. Bizda eng yomon odatlardan biri oilada o'sha ota-onalar o'rtasida yoki ayniqsa onalar farzandlarini so'kadi yoki qarg'aydi. Shuni bilinchisinki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, mana shu kun mobaynida Alloh taologa qilinadigan duolar ijobat bo'ladigan bir daqiqa bor. Bu tongimizdadir, peshin paytimi, asr paytimi, shommi, mabodo inson o'sha paytda xayr duo qilsa, duolar ijobat bo'ladi. Shuning uchun ham kuni mobaynida zikr, tasbih, yaxshilik, yaxshi so'zlar bilan kunini o'tkazishlik kerak. Endi mabodoga mana shunday jahldorlik qilib, er-xotin yoki ona yoki ota bolalarini qarg'ashi, so'kishligi ijobat bo'lib qolsa, tamom.
Keyin voh qilishi yotishadi. O'nglanishi qiyin. Qiyin bo'ladi. Haqiqatda mana shu jihatlariga bugun ayniqsa ayollarimiz e'tiborli bo'lish kerak. Hattoki o'sha farzandini haqoratlaydi. Ahmoq, mol, eshak, turli bir haqorat so'zlar bilan so'kishadi. Payg'ambar alayhisolam aytganlarki, yurisil faqra, ya'ni unga faqrlik keltiradi mana shu so'kishlik. O'sha bolasini nima deb so'ksa, albatta shu so'kishligi sababidan ota-onasiga ham shu oilaga faqrlik keltiradi. Aksariyat onalar bugungi kunda farzandlarini qo'pol-qo'p so'kishlar bilan so'kishadi. Mana shu narsa ham bilsinki, o'sha oilaga faqirlik keltiradi. Shuning uchun mana shu har bir so'zimizni o'ylab, mulohaza qilib, qaytanga oldingi onalarimiz so'ksa ham uyinga bug'doy to'lgur, baraka topgur degan haligi bir yaxshi iboralar bilan qattiq so'kish. Bu qanday gap bugungi kunda og'zidan qoni kelishligi, har xil shunaqangi kurakda turmaydigan qarg'ishlar, so'kishlar bugun uchrab turadi, eshitib turamiz. Shikoyat qilib kelishadi, mana shunday qarg'aydi, so'kadi, yoki o'sha xotin erini shunday qarg'ashlar, yoki ayoli eri uni shunday qarg'ashlar bilan, mana shunga o'xshagan Alloh subhanahu va taolo o'sha paytga to'g'ri kelib qolsa, duo ijobat bo'lsa tamom. Shuning uchun mana shu so'kishlarda ham, qarg'ishda ham har birini o'zini chegara va o'ylab mulohaza qilishlik kerak. Gapiriladigan har bir so'zimizni oldin o'yla, keyin so'yla degan gap bor xalqimizda ham. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran minal zanni inna ba'da zanni ithm. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ey mu'minlar, ko'p gumonlardan chetlaningiz. Chunki ba'zi gumonlar gunohdir. O'zgalar aybini qidirib, josuslik qilmangiz va biringiz biringizni g'iybat qilmasin. Sizlardan biror kishi o'lgan birodarining go'shtini yeyishni xohlaydimi? Uni yomon ko'rasiz-ku axir. Allohdan qo'rqingiz. Albatta Alloh tavbalarni qabul qiluvchi va rahimli zotdir. Hujurat surasi 12-oyat. Alloh taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhunna wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Sadaqallahu al azim. Alloh taolo bu oyatda siz bilan biz mu'minlarga xitob qilib aytadiki, ey iymon keltirgan mu'minlar, ba'zilaringiz, ya'ni ba'zi qavm boshqa bir qavmni ustidan masxara qilmasinlar deb Alloh qaytardi. Chunki o'sha masxara qilingan qavm masxara qilgan insonlardan yaxshiroq bo'lishi mumkin Allohning nazdida dedi. Endi davomida ba'zi bir qavmdagi ayollar boshqa bir ayollarni masxara qilmasinlar. Masxara qilinganlar masxara qiluvchilardan yaxshiroq bo'lishlari mumkin Allohning nazdida deb Alloh marhamat qildi. Va bir-birlaringizni ustilaringizdan kulmanglar va bir-birlaringizni laqablamanglar dedi Alloh taolo. Kimki agar tavba qilmasdan o'tsa, albatta u o'ziga o'zi zulm qilguvchilardandir deb Alloh marhamat qildi.
Mana ko'ring muhtaram azizlar, bu oyat Alloh taoloning qaytarig'i, ya'ni ey iymon keltirgan mu'minlar deb siz bilan biz mu'minlarni Alloh qaytardi. Ya'ni bu oyatdan bilinadiki, demak bir inson boshqa insonni laqam to'qib, ustidan kulib, yomon gap gapirishligi albatta bu harom ekanligi bu oyatda inshaalloh bizga vojib bo'ldi. Demak bu ham bitta qaytariq shariatimizda. Chunki biz musulmon mu'min odam albatta Alloh taolaning qaytarig'idan biz qaytishimiz kerak. Demak tilimizdan chiqqan har bir so'z yaxshilikka bo'lishi kerak inshaalloh. Agar tilimizdan chiqqan so'z yomon bo'lsa, albatta Allohning huzurida biz javobgar bo'lar ekanmiz. Mana hozir ko'p jamiyatda ko'ramiz, ba'zi bir insonlar masxara qiladi, ustidan kuladi, g'ibat qiladi, yomonlaydi, diliga azob beradi. Bu nimadan bu? Albatta og'izdan chiqqan so'z o'ylab gapirilmagandan bu. Biz bu amaldan juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Shuning uchun yaxshi gap qiyomatda bizga foydamiz, yomon gap bizga zararimiz. Mana shuning uchun hayotli chog'imizda yaxshi gapda ko'proq bardam bo'lishligimiz inshaalloh bizga foydamiz ekan. Sizlardan menga eng yoqimsizingiz va qiyomat kuni mendan eng uzog'ingiz mahmadonalar, tahqirlovchilar, safsata bozlardir. Hadis sharifdan. Bugun ijtimoiy masalalarda hayotimizda odatga aylanib ulgurgan, demak, g'ibat nima o'zi? Qanday holatlarda, masalan, g'ibat sanaladi, g'ibat emas yoki tuhmat, chaqimchilik dinimizda qattiq qoralanadi. Bu haqida ko'pchilik ma'lumotga ega bo'lsa-da, lekin dunyoda ham, oxiratda ham buni uqubati haqida to'xtalib o'tsangiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni huzurlariga bir bo'yuk pakanaroq odam kirib keldi. Oysha onamiz shunda payg'ambar alayhi salomga aytdilarki, buni bo'yuk pakanamikan dedilar, ki chiqib ketgandan keyin. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu odamni g'ibat qilding dedilar. Ya Rasululloh, axir bunda o'zi pakanalik bor edi-ku. Agar shunda shu xislat bo'lmaganda unga tuhmat qilgan bo'larding. Hozir seni gapirgan gapingni o'sha odam eshitib sendan xafa bo'lsa shu g'ibat bo'ladi dedilar. Inson tog'day solih amallarni qiladi. Roza tutadi, namoz o'qiydi, zakot beradi, hajga boradi, mana umralarga boradi. Mana shu amallarni butun borliq yaxshilik ibodatlarni ketkizadigani bu g'ibat bo'ladi. Demak, savoblar uchib ketib qolishi mumkin ekan. Albatta, albatta. Shuning uchun ham g'ibat qildingmi dedi. G'ibat qilganingdan so'ng o'sha odamni topib g'ibat qilganliging uchun undan rozilik so'ragin. Hali u rozi bo'ladimi? Hali u odamni topish imkoniyati bormi? Bor. Agar mubodo endi topolmasang, o'sha odam to'g'risida nima deb yomonlab g'ibat qilgan bo'lsang, uni orqasidan endi yaxshilab gapirib qo'yishing kerak. Hadislarda ham aytilganki, qaysi bir joyda g'ibat bo'lsa, o'sha joyda badbo'y hid tarqaydi. Nima uchun bugungi kunda mana shu g'ibat bo'lsa-da biz badbo'y hidini bilmayapmiz deyilgan savol berilsa, demak, o'sha g'ibat shu darajada ko'pligidan bizni burnimiz o'sha hidga o'rganib qolgan. Go'yoki bir xushxonada ishlaydigan yoki shu teri oshlaydigan joyda ishlaydiganlar haligini terini hidiga o'rganib bilmagandek bo'lib ketgani kabi, biz bugungi kunda jamiyatda g'ibat ko'pligidan uni hidini bilmay qoldik. Ana endi demak, mana shu inson o'zini birinchi o'rinda kim bo'lishdan qat'iy nazar, bir inson to'g'risida g'ibat, gumon, chaqimchilik qilmaslik. Bular har birisi gunoh kabiralar hisoblanadi, ayniqsa chaqimchilik. Masalan, ikkita do'st o'rtasida chaqimchilik qilishlik, bir oila to'g'risida bir-birini chaqimchilik, g'ibat qilishlik bilan qancha oilalar notinch, parakanda bo'lyapti. Buni qay darajada gunoh kabira ekanligini his qilishmaydi. Hadislarda keladi, Nabiy alayhissalom o'sha qabristonlarning yonidan o'tib ketib turganlarida kishi qabrda azoblanyapti dedilar. Shunda Nabiy alayhissalom aytdilarki, bu biri namima, chaqimchi. Odamlarni uni bunga buni unga chaqimchilik qilgan. Ikkinchisi, gap tashib yurgan, ikkinchisi bavlidan o'zini poklamagan. Poklik ham iymondan deyilganku. Nabiy alayhissalom bir xurmo shoxini sindirib, ikkiga bo'lib, ikkalasiga tiqib qo'ydilarda aytdilarki, shoyatki bu shu qurib qolgungacha salovat aytib ularni azobi yengillatsa dedilar. Qabrda azob bor. Ya'ni chaqimchilik qilganligi uchun, dili ozorlik qilganligi uchun
Allah subhanahu ve ta'ala'nın huzurunda kabirden onun azabı varlığını unutmasak gerek. Şunun için bana şu kelinlerimiz bulsun, kızlarımız bulsun, aka uka opa singillerimiz bulsun. Demek birinci orunda o şey dil azarlık bu tilden, gıybet tilden, çakımçılık bu tilden buladı. Bana şu narsalardan uzun saklaşık gerek, itibarlık görüşlük gerek. Aynıksa bana şu gıybet, bugün günde hazır cemaatte Türk kişi otursa, darra o şey bir kişi yok mu, onu gıybet kılışlık. Olduğun gibi ulularda bir faziletlik emanlar bugün eken. Şu insan alim, ilim derecesi kurtarılıp, yaxshi bo'lgandan keyin, ilmlar tugatgandan keyin, uni sinash maqsadida bir jamoaga taklif qilishar ekan. Va uni do'stini bilishib, o'sha do'sti to'g'risida haligi joyda o'tirib g'ibat qilishar ekan. Haligi ilm sohibi, endi ilmni tugatgan olim bo'lib kelgan, keyin u ham qo'shilib birgalashib g'ibatlashdi. Yo'q, bu hali olim ilm darajasiga yetmabdi. Hali bor ekan bunga deshar ekan. O'sha joyda haligi ilm sohibi to'xtatib Hey birodarlar, bu g'ibat bo'ladi axir, do'stimiz yo'q, uni yo'qligida gapiryapmiz. Deb to'xtatadigan bo'lsa, demak Alloh subhanahu va taolo bunga ilm yuqtiribdi degan unga nisbatan bir yaxshi baho berishar ekan. Mana shundan ham bilishligimiz kerak. Bugun mana ulpatchilikda yori do'stlar, kursdoshlar deymiz, sinfdoshlar deymiz, o'rtoqlar, mahalladoshlar, bugun choyxonalarda gapi gashtaglar yoki choyxonada o'tirishadi. Bitta kursdoshi yoki o'rtog'i kelmasa uni g'ibatan qilishadi. Yana o'sha joyda taom yeyishadi. Shuning uchun mana shu jihatlardan kim g'ibat qilsa tavba qilsin. Bu o'sha g'ibat qilgan odamini orqasidan yaxshilab qo'ysin, topsa uzrini so'rasin. Shunda Alloh subhanahu va taolo kechiradi. Bo'lmasa qiyomat kunida hali yoqasidan ushlaydi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا Ey mu'minlar! Allah'tan korkingiz ve doğru sözleriniz. Şunda Allah işlerinizi onlar ve günahlarınızı mağfiret eder. Kim ki Allah'a ve onun peygamberine itaat etse bas, u ulug' yutuqqa erishibdi. Ahzob surasi 70-71 oyatlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda Nabi sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, erta qiyomatda, ya'ni bir inson afsus chekadiki, bilib-bilmasdan bir gapni gapirib qo'ygan bo'ladi va o'sha gapirgan gapi tufayli Alloh subhanahu va taolo o'sha insonni mag'rib va mashriqdan da, ya'ni chuqurroq bo'lgan joyga tushiradi, ya'ni do'zaxga tushiradi dedilar. Inson til ofatlariga berilgan holda turli xil bo'lmag'ur gaplarni gapirishlikka odatlanib qoladi. Jabir radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda Nabi sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, men bir insonni yomon ko'rib qolamanki, hattoki erta qiyomatda mendan uzoqlashlikka sabab bo'ladi. Uni sababi shuki, u ko'p gapiradigan, og'zini to'ldirib gapiradigan va hattoki mutakabbirlik uchun gapiradigan insonlardir dedilar. Yoshlarimiz orasida eng mashhur illatlardan bittasi bu fahsh so'zlarni ko'p gapirishlik. Fahsh so'zlarni gapirishlik deganda, demak, uyat so'zlarni sharmsiz, behayolarcha bir-biriga muomala qilishlik bu fahsh deyiladi. Jurjoniy rahmatullohi alayhi fahsh to'g'risida shunday ta'rifni keltirib aytadilar. Ya'ni fahsh bu sog'lom tabiatli inson eshitganda nafratlanadigan va mustaqim aql eshitganda, demak, noto'g'ri fikrga boradigan narsa bu fahsh so'zdir degan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam o'zlarining muborak hadislarida erta qiyomatda, ya'ni har bir narsaning o'lchovi bo'ladi. Mu'minning o'lchovi shu darajada ulug' bo'ladiki, hattoki tarozining bir pallasini bosadi.
u axloqi go'zal bo'lgan mu'minni dedilar. Agar uni qo'pol so'zlar bilan, fahsh so'zlar bilan mana shu narsaga odatlangan bo'lsa, Allohning nazrida u eng yomon inson sifatida qaraladi va tili o'ziga dushman bo'lishligini payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam marhamat qildilar. Menga eng yomon ko'rinadiganingiz va qiyomat kuni mendan eng uzoq bo'ladiganingiz, og'zini to'ldirib ko'p gapiradiganingiz va mutakabbirlik qiladiganingizdir. Hadis sharifdan. Texnika asri deymiz, sivilizatsiya. Mana shu ma'noda bugun ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish imkoniyati yanada ortdi. Imkoniyatlar kengaydi. Masalan, bir inson haqida ba'zi kishilar tomonidan ma'lumot qo'yiladi. Endi isloh uchun bo'lsa, haqiqatda bir boshqalarga ibrat ma'nosida bo'lsa, to'g'ri bir xabar ma'nosida yetkaziladi. Lekin yo'q ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqqa joylashlik, demek mana shu yozayotgan fikrlarda ham oxiratda javobgarlik bormi domla? Internet orqali bugungi kunda haqiqatda kuzatamiz, g'ibatlar juda avjiga chiqadi. Bir-birini tuhmat qilishliklar, xullas g'ibatni makoniga aylanib qolyapti. Aslida internet yaxshilik ma'nosida, ilm ma'nosida, xabar ma'nosida yaxshi tomondan ko'p foydalansa bo'ladigan jihatlari bor, ammo bugungi kunda shu internetni ba'zida qarab qolsangiz, tuhmatlar, bo'xtonlar, g'ibatlarga to'lib yotibdi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minad-don inna ba'dadonna ism deydi. Ya'ni ey iymon keltirganlar, sizlar ba'zi bir gumondan saqlaninglar. Hali yo'q narsa, bo'lmagan narsa shuni gumon qilishlikda o'zi gunoh deyapti. Gumon qilayotgan narsa haqida u ya'ni guvohlik berib oladi. Ha, haligini yozadi tagiga. Men ham ko'rganman. Eshitganman, borganman ham deb qo'yadi. Ya'ni yetmaganiga tuhmat qilyapti. Mana hali aytdik-ku, o'sha tuhmati uchun, g'ibati uchun, chaqimchiligi uchun, yomon gumoni uchun ham hammasi uchun. Buni orasida hozir yolg'on gaplar ham bor. Yolg'on gaplari uchun ham Alloh subhanahu va taoloning huzurida iqobi bor. Bu dunyoda ham ba'zi birlari sharmanda qilish ma'nosida bo'ladi, obro'sizlantirish ma'nosida bo'ladi. Aslida Alloh subhanahu va taolo bir mu'minni obro'sini to'ksa, sharmanda qilsa, shu sharmanda qilgan obro'sini to'kkan inson ham shuni boshiga tushmaguncha bu dunyodan o'tmaydi dedi. Alloh taolo Qur'onda vaylul likulli humazatil lumazat dedi. Ya'ni bir insonni nohaq ayblab, uni ko'pchilik ichida izzat qilsa, hatto yuqorida aytganingizdek, do'zoxning eng chuqur joyida bo'lishini eslatyapti. Mana yetmaganiga mana shu xabarlarni ulashadi. Asossiz xabar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda inja akun fasiqun fatabayyanu deydi. Agar sizlarga fosiq bir kimsa tomonidan xabar keltirsa, uni aniqlashtiring deydi. Mana shu xabar sahih yoki sahih emaslik, to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini anglamasdan, tushunmasdan yana qo'shib bo'rttirib, bir narsalarni qo'shib yana keng ommaga tarqatadi. Bu uchun ham javobgarligi bor Allohning huzurida. Bu dunyoda ham bor. Qonun oldida ham kerak bo'lsa javob beradi. Bugungi kunda ham mana shu yoshlarimiz o'rtasida eng avjiga chiqqan o'sha ba'zida shu asossiz ma'lumotlarni, xabarlarni tarqatishlik. Keng ommaga go'yoki o'sha bir vahma qilib, xalqni tahlikaga tushiradigan ba'zi bir yomon xabarlarni tarqatishlik ham eng katta gunohlardan biri hisoblanadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam agar dedilar bir insonni mana shu obro'sini to'ksa, bu dunyoda o'sha obro'sini to'kkan, sharmanda qilgan insonni o'zini uyini ichkarisida bo'lsa ham sharmanda qilib qo'yar ekan. Bunga misol mana shu bir ayol yig'lab shikoyat qilgan. Aytgandiki, shu bir insonni obro'sizlantirdim, sharmanda qildim. El urus orasida shunaqa bosh ko'tara olmaydigan bo'ldi. Meni sababimdan dedi. Va undan vaqti kelib huzurlandim dedi. Lekin vaqt o'tib, oradan bir qancha vaqtlar o'tib hammasi iz-iziga tushib ketganda Alloh taolo o'sha
qo'l telefonim orqali bir nojo'ya uyda ish qilganimni mana shu qo'l telefonimni yo'qotib qo'ydimda uyimni ichida nafaqat men u mahalla ko'y butun dunyoga sharmanda bo'ldim. Bir insonni mahallaga sharmanda qilgandim, Alloh taolo meni uyimni ichida butun dunyoga meni sharmanda qilib qo'ydi deydi. Bir insonni obro'sini to'kish, g'ururini, shanini toptash bular o'zi ham shu boshiga shukuylar tushmaguncha bu dunyodan o'tmaydi. Bugungi kunda ba'zi kishilarga tilingni tiy yoki biror bir bu ishing bilan azor yetkazasan desa, men hazillashgandim, nima hazillash mumkin emasmi degan javoblarni olamiz. Umuman olganda dinimizda, shariatda tildan azor yetishi mumkin bo'lgan hazillar va ya'ni hazilni o'zi islomda mumkinmi yoki batamom taqiqlanganmi shu xususida ham ma'lumot bersangiz. Albatta bu dinimizda hazillashish bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham sahobalar bilan, sahobiyalar bilan hazillashganlar. Bu to'g'risida hadislar keladi. Hattoki payg'ambar alayhisalom bir onaxonga men jannatga kiramanmi desa, yo'q, siz jannatga kirmaysiz deganda haligi onaxon qo'rqib yig'lagan paytida yo'q, siz ayni bu yoshda kirmaysiz. 18 yosh yosh bo'lgan holatda jannatga kirasiz. Deb ko'nglini ko'tarib qo'yganlar. Demak, hazillarning tagida chin bor-da? Chin bor. Xuddi shu ma'noda bugungi kunda o'sha hazil qilganda uni ko'ngliga tegmaydigan va boridan hazil qilishlik. Ba'zida o'zidan guvoh bo'lasiz, yo'q narsalardan hazil qilib, keyin o'sha dilozorlikka kelib qoladi. Shuning uchun hazilni bor narsalardan qilishlik dinimiz taqiqlamaydi va uni me'yori ham bo'lishlik kerak. Hurmatli domla, sizga qimmatli vaqtingizdan emasdan kelganingiz uchun tashakkurlar izhor qilamiz. Rahmat domla, sizga ham bu ko'rsatuvga taklifingiz uchun cheksiz minnatdormiz. Dinimiz uchun uzoq yillar xodim shariat bo'lib xizmat qilib yurishingizni Alloh taolo sizga ham nasib qilsin. Hidoyat Alloh subhanahu va taoloda. Unga sabab bo'lish naqadar oliy baxt. Demak, kelinglar azizlar, bu qisqa fursatlik umr davomida yaqinlarimizni hidoyatiga sabab bo'laylik. Bugun ko'rsatuvimizdan nihoyatda biz ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bizdan faqat hayotda amal qilish qoldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Omonlikda ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.